Bitta kvartira ikki xonali yoki 5 ta Laboni puli. 34 800, 35 ming dollarga olingan. 35 ming dollar, 24-yil, yangi mashina. Bu to'g'ri, Koreyadan kelgan bularga bor yo'g'i 2400 kilometr yurgan ekan. Пробег ini ham ko'rdik. Hamma sharoit bor. Xullas, biz qilib bergan ishlarimiz balandligi 190 bo'lgan, o'zlarini brendlari Vibro, hop, стройматериал, полностью хозтовар bilan shug'ullanadigan akalar uchun mana Vibro O'rizorda полностью оптовик, to'g'rimi, aka? Ha, to'g'rimi, O'ral aka? To'g'ri, aka. O'rizorda стройматериал bilan полный shug'ullanishadi. Оптом. Hop, qilib bergan ishlarimiz корейский tentdan tortib berganmiz. Reklamasi полный chiqqan. Печать bo'lib, hech qanaqa ko'chib ketmaydi, boshqa qilmaydi. Orqa tomoni darvozali bo'lgan. Yaxshi furnituradan foydalanib, ichki tomoni 185 qolgan o'shanda. Hop, ikkitadan chiroq tashlab berganmiz, fanera bilan обшивка qilib, ko'rib turganingizdek, pol qismini zavod qoldirganmiz. Juda zo'r narsa mana bu. Xo'p, o'rtoqlar, kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilinglar va стройматериал bo'yicha ham, to'g'rimi, aka? Ha, to'g'ri, To'g'ri aka? Aka. Ko'ngildagidaymi, aka? Ha, man yonimdagi brendlar, hamma narsa, mahsulotlar bor. Ko'raveringiz. Mana bu tomonni ham olib kiring. Bu tomonni ham ko'rsat. Mana. Bu tomon пена. Полностью. Aerozol, silikon, hamma narsalari bor. Mana. O'zlari прямой, birinchi qo'l. Birinchi qo'l. Hamma пена dan bor ekan. Mana bu yong'inga qarshi yonmaydigan umuman. Bu монтажный пена. Hamma tomchilari ham bor ekan. Xudo xohlasa, biz ham bulardan foydalanamiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, akalar, murojaat qilinglar. Aka, rozi bo'ling. Rahmat, aka, sizning ishlaringizga. Rahmat.